Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Hech qaysing menga yaqinlashma, bo'lmasa hammangni portlatib yuboraman. Yillanati, hoy ahmoq bola, bunday qila ko'rma. Bo'lmasam sivilizatsiyani butunlay o'zgartirib yuborasan. Men o'zim bilaman nima qilishni. Hammasi jonimga tegib ketdi. Men butun sivilizatsiyani o'zgartiraman va butun dunyoni ham. La'nat bo'li, senga aytibdi-ku, hamma narsani o'zgartirib yuborasan deb. Padaringga la'natsan eshakni. Jin ursin, qariya, senga nima bo'ldi? Men samolyotdan sakragan vaqtim kimdir tamat qilayotgan ekan, pomidorni ustiga kelib tushdim. Ay, men gaplaringga tupurib qo'yganman. Men ishni boshladimmi, demak oxiriga yetkazaman. Tushunarlimi? Kimda oxirgi so'zi qoldi? Jin ursin, tugmani bosib yubordimi? Som soat men bo'ldi, qochib qol. Jin ursin, baribir tugmani bosdi. Hamma qochib qolsin. La'nati, 20 soat oldin hammasi yaxshi edi. Mana bu bizning faxrimiz. Nega bu bizning faxrimiz? Chunki bu qishlog'imizning faxri hisoblanadi. Qarabela olinglar, biz kutilmagan mehmon bo'lib borishimiz kerak. Tushunarli. O, Jin ursin, qaranglar men kimni ko'ryapman. Axir bu lampa shisha-ku. Men sizlarga necha marotaba aytganman, meni lampa shisha demanglar deb. Sen lampa shishasan, sen esa buvang qurigan baliqqa o'xshaydi. Qo'yilma. Bunday ovozlarni o'chirgan ketish kerak. Ey, lampa shisha, axir sen yetmakchani buvang yo'q edi-ku. Senga buvang qayerdan paydo bo'lib qolgan? O'sha qurigan baliqqa o'xshaydi-ku, buvangga aytib qo'ygin. Meni buvamni kuchi seni buvangni kuchidan ko'proq, tushundingmi? Lampa shisha, sen lampa shishasan, seni buvang esa qurigan baliq. Yana kimdir paydo bo'lib qoladigan bo'lsa agar, seni soqpiyoz deb qo'yamiz. Yo'q, bu yerdan shaptoloq og'a. Hali men senlarga ko'rsatib qo'yaman. Qo'yaver, ulardan xafa bo'lma. Yur, sen bilan bir joyga borib kelamiz, bolajonim. Axir buvajon, ular biz borib ko'radigan joy shu narsaga arzirmikan buvajon? Bilasanmi, meni Ko'p gapirmang, men sizga yo'lni ko'rsataman. Nima deb o'ylaysiz, ichkarida nima bor ekan? aytishlaricha u yerda Groxning narsalari bor emish. Tushunmadim, nega eshikni kichkina qo'yganlar? Bunisi nima balo bo'ldi? Bu Groxning zirhli kiyimlari. Bu qachonlardir uni kiyib yurgan. Bu nima, Groxning muzeyimi? Ha, to'g'ri, bu Groxning muzeyi. Bu yerdagi barcha narsalar Groxga tegishlimi? Ha, bulardan qachonlardir foydalangan, qachonlardir kiygan, nimadir qilgan, xullas hammasi Groxga tegishli. Mana bu yaltiroq nima balo? Huyonlayt. Mana bu kvadrat nima balo? Bu komandli blok Groxga tegishli. Xullas mana shu komandli blokning orqasidan butun dunyoni boshqargan. Qo'yil maqom, juda ham qiziqarli. Mana bu nusxa kim bo'ldi? Mana shu nusxa haqiqiy Grox bo'ladi. Buni qachon yoki kim buni bu yerga muzlatib qo'ygan? U o'zi bilmagan holda komandli blokning orqasidan o'zini o'zi muzlatib qo'ygan. Qo'yil. Ko'p uxti dema bola. Bu qachonlardir aholini qul qilib ishlatgan. Qachonlardir butun qishloq aholisi buning oyog'ini tagiga qul bo'lib ishlashardi. Demak, buni ismini komandli blokni qiziq. Agar men komandli blokka qo'yib teksam nima bo'lar kerak? Komandli blok hali ham ishlarmikan? Agar Grox hali ham tirik bo'lsa-chi? Voy, lampa shisha. Nima? Senga chekishdan bormi? Men chekmayman. Men seni eshitmayapman. Qani yaqinroq kel. Menga chekishdan yo'q deyapman. Hozir men senga chekishni o'rgataman-da. Hoy, o'zingni bos. Nimagadir sen meni asabimga tegyapsan, lampa shisha. Buni qayerga? Mana shu yerga ko'mamizmi? Shoshmag'ala, mana bu yerdagi betalar yaxshi o'sibdi. Mollariga terib ketsang o'ylasanmi? Qo'ying, axir menga mol yo'q-ku. Hammaylar hechqisi yo'q. Bo'ldi, hech kim ko'rmasdan oldin suamiz bu yerdan. Tushunmadim. Nima bu? U la'natini qayerga ko'mib ketishdi? Menga aytishdiki, mana shu atrofda ko'milgan deb. Ha? Nima bo'lo bu? La'nati o'zimni soyam ekan. Mana shu yerga ko'milgan bo'lish kerak. Oy, qani o'rningdan tur. Oy, turingdan, hali sen o'lganing yo'q. Yo'q, xudoyim, boshim nega og'riyapti? Men qayerdaman o'zi? Nima balo, buvajon siz keldingizmi? Sen kimsan? Men qayerdaman o'zi? Sen Oysha xolangning uyidasan. Qabrning ichida o'tiribsan. Seni tiriklayin ko'mishdi. Men esa senga yordam berishga keldim. Men o'zim bu yerga. Shoshma bir daqiqa.
Jin ursin yana o'zimni soyam ekan. Shunaqa ham qo'rqinchli soya bo'ladimi? Xullas bilishim bo'yicha sen komandni blokni o'g'irlab, Groksni uyg'otmoqchisan. Nima? Groksimi? Men haligi... Bilasanmi, Tirrancha, menda bir ajoyib g'oya bor. Sen komandni blokni o'g'irlab, uni menga olib kelib berasan va men Groksni tirilishiga yordam beraman. Hozir bir daqiqa, men sizni to'g'ri eshitmayapman. Mana shunday. Nima deb o'tirgandingiz? Birinchi navbatda sen komandni blokni o'g'irlashing kerak. Lekin xavotir olma, men senga yordam beraman. Men bir o'zim bundan olmayman. Men senga yordam beraman deyapman, Galvars. Unday bo'lsa tushunarli. Qo'y, komandni blok qayerdadir mana shu yerda edi. Mana u, yo'q, noyimi. Mana o'sha hammaga mashhur komandni blok. Tushunmadim. Biroq sen ham komandni blokka qarab o'tiribsanmi? Demak, bu bejizga emas. Meni komandni blokim bor, meni komandni blokcham. Jin ursin, nima buncha balaga qo'yilgan? Men bor uzru, lekin o'ynani sindirib olaman. Jin ursin, hali bunday razil ishga qo'l urmagan edim. Nima bo'ldi? Nima gap deyapman? Kim bo'lsang ham chiq, bo'lmasam otib tashlayman. Nima? Buvajon, siz bu yerga qorovul bo'lib ishlaysizmi? Buvajon, menga yaqinlashmang. Bu sizni hayotingiz uchun xavfli bo'lishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham men baribir komandni blokka olib ketaman. La'nati bola, sen meni tuzimni yeb tuzlig'imga tupuryapsanmi? Oy, qariya, sen ishing bo'lmasin, Mustafa Qolboltaboyev. Groksni ozod qilish vaqti keldi. Sen esa vaqting tugadi. Yo'q, la'nati, unday qila ko'rma, unday qila ko'rma. Bu hammangiz uchun yaxshi bo'ladi. Senga esa xayr, qariya. Seni yo'ling ochiq, qani tezroq bu yerdan keta qol. Bu la'nati, buvajon, yo'q. Buvajon, menda boshqa imkoniyat yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham men bu ishni qilishim kerak. Biz Groksni dunyoga qaytarishimiz kerak. Salom, nima edi? Arvohnat. Qayerdasiz, Arvohnat? Men komandni blokni olib kelgan edim. Qayerdasiz, Arvohnat? Men siz aytgan joyga, siz aytgan vaqtga keldim. Yer ursin, bu yerlar nima buncha qo'rqinchli? Barakalla Qoraboy, sen men aytgan vaqtga olib kelding. Men 500 yildan beri bunday xursandchilik qilmagan edim. Endi nima qilamiz? Endi nima bo'ladi? Siz Groksni qanday qilib dunyoga qaytarmoqchisiz? Birinchi navbatda komandni blokni qo'yib olishimiz kerak. Mana siz aytganday komandni blokni qo'ydim. Endi nima qilamiz? Men bu daqiqalarni 500 yil, 5 oy, 5 kun kutdim. Mana endi legendani uyg'otish vaqti keldi. Uzr Groks do'stim, men seni uyg'otishga majburman. Va nihoyat meni orzularim amalga oshyapti. To'g'ri aytasiz, Arvohnat. Biz Groksni uyg'otamiz. To'g'ri aytasan, itvacha. Biz Groksni uyg'otamiz. Uning uyg'ongani tillarga doston bo'ladi. Groks uyg'ondiki, yangi hayot boshlanadi. Xo'sh, qaysi knopkani bosardilar? Jin ursin, Wi-Fi ishlamayapti. La'nati. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Men qayerdaman o'zi la'nati? Kim meni o'zi bu yerga qamab qo'ydi? Hech narsaga tushunmayapman. Bunaqasi ketmaydi. Tezda men bu yerdan chiqib olishim kerak. Meni esimda, komandni blok meni qo'limda edi. Lekin meni qayerdadir xato qilib qo'yganga o'xshayman. Demak, kimdir meni yillar davomida muzlatib qo'ygan. Demak, men bu yerda adolat o'rnataman.